Assalomu alaykum do'stlar, Xabarchi TV kanaliga xush kelibsiz. Taniqli mashhur aktyorlarimizdan biri Alisher Uzoqov san'at olamini tark etib Dubayga ko'chib ketdi. Alisher Uzoqov ijodining ko'plab muxlislarini sevimli aktyori qayerga g'oyib bo'ldi va nega filmlarda rol o'ynashni to'xtatdi degan savol qiynayotgandi. Ma'lum bo'lishicha, aktyor kino sanoatidan ketishga qaror qilgan. Uzoqov o'z sahifasida Dubayga qanday kelgani haqidagi videoni joylashtirdi. Men Dubayga faoliyatimda yangi sahifa ochish uchun keldim. Juda ko'pchilik nega kinolarda ko'rinmayapti degan savol bilan ko'p murojaat qilishdi. Afsus, menga qolsa tashlamagan bo'lar edim. Ammo bu kompaniyani yuqori kelajagiga ishonaman. Alloh xayrli qilsin. Sizlarni sog'inaman. San'atni ham, san'at orqali meni taniganlarni ham. Ma'lum bo'lishicha, Alisher Uzoqov yirik xalqaro IT kompaniyasida samoma mutaxassisligi lavozimini egallagan. U mobil ilovalarni ishlab chiqaradi. Aktyorning muxlislari uning qarorini qo'llab-quvvatladilar. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, sog'-salomat bo'ling. Agar siz kinodan ketgan bo'lsangiz, unda endi biz zamonaviy filmlarni tomosha qilmasak ham bo'laveradi. Hamma ishlaringizda sizga omad yor bo'lsin deya muxlislari sharh qoldirgan videoga. Ketishidan oldin aktyor Million guruhining konsertiga borishga ham ulgurgan va hattoki Ahad Qayum bilan videorolik olgan. Nima ham derdik, biz ham faqat omad tilaymiz. Alisher Uzoqov haqiqatdan ham juda ham mahoratli aktyor. U albatta bir kun yana o'zbek san'at osmonida porloq yulduz bo'lib ko'tariladi. Ungacha esa biz muxlislar unga omad tilab kutib qolamiz. Do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Xabarchi TV kanali.